Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va kuzatuvchilari. Bizda yana bir yangilik, mana kurklarimiz 3-siga kurk bo'lishni boshladi. Ajroyli qilib patlari bilan yopib qo'yib, hozir buni tuxumlarini bir sanab o'tamiz. Ko'rib turganlaringdek, chiroyli qilib o'rab qo'yishibdi mana tuxumlarni to'g'ib. Mana buni qaranglar, yaltillaydi tuxumlari. Nechta 18 ta. Ana kurkimizni o'zi. Mana shu kurkimiz 3-siga yotdi mana. Kurk bo'lsa mana shu holda bo'lib qoladi, mana patlarini tikka qilib. Hozir keyin kurkimizni bir ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda yana bir kurkimiz yotibdi mana. Mayda pirizimizdagi yog'in mana tuxumlari. Buniyam tagida nechtadir tuxum bo'lishi kerak. 17 ta, 18 ta adashmasam. Mana tuxumlari. Mana buni qaranglar. Shu yo'l tushib qolgan tuxumga. Bu yaqinda adashmasam shu haftalarda ichiga ochib olish kerak. Va qolganlari. Mana jo'jalarimiz ancha katta bo'lib qolishdi. O'rda qiyofasiga kelib. Mana ko'rib turganlaringdek. Bitta tovuq jo'jamiz ham bor ichida. Qora shahzoda. Ertalabda siymka qilyapmiz. Yurishlarini qaranglar bularni. O'zgarishlar yaxshi. Belgan xo'rozimiz esa bu tomonda. Mana ko'rib turganlaringdek. Mazza qilib yurishibdi mana. Va yana bitta yangilik, yana bitta kurkimizni ochgan. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Ha, o'rtoqlar, mana shu keyingi kurkimiz bo'ladi. Jo'jalarini ko'rib turibsizlar. Bitta keyingi kurkimiz oxirgisi bu. Bittandan nariga kurkimiz ham ochib chiqadi. Mana chiqa qizg'anchiq ro'y olgan kurkimiz. Mana bolalar. Mayli, keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.